Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan yana Data innovatsion o'quv markazi. Bugun bizdagi aymoqlar haqida gaplashamiz. Ularga kelib tushadigan savollar, noroziliklar hamda ularning qulayliklari haqida. Qani ketdik. Chiroyli aymoqqa taklif berishni boshlashdan oldin hammaga qiziq bo'layotgan kichik bitta savolga javob beramiz. Data o'quv markazi bu aymoqlarni qayerdan olyapti? Ya'ni bizga kelib tushgan iMac, MacBook va Apple'ning boshqa mahsulotlarini. Sabab shundaki, Data o'quv markazi innovatsion vazirlik tomonidan grant yutib olgan edi. 4 milliard grantning bir qismini biz aynan mana shunday aymoqlarni olib kelish uchun sarfladik. Bu aymoqlardan kimlar foydalanishi mumkin deyishingiz mumkin. Data o'quv markazining barcha o'quvchilari, ammo ularda kichik bir maqsad ham bo'lishi kerak. Misol uchun, dasturchilarimiz biron bir dasturni yaratishmoqchi bo'lsa, buni iOS sistemada qilishni xohlasa, mana shu aymoqlardan foydalanishlari mumkin. Bu aymoqlarda o'yin o'ynashga, bekorchilik bilan shug'ullanishga ruxsat berilmaydi. Aymoq bizga hello deb turibdi. Endi buni ochamiz. To'g'risini aytsam, juda ham ko'p aymoqlarni ochdim allaqachon, lekin har safar bu maroqli. Buni tan olish kerak. Apple bizga yangi yil hisobidan naq 6 xil rangdagi iMac'larni taklif qildi. Bularning eng chiroylilari qizlarga qizil yoki apelsin rangdagisi bo'lishi mumkin. O'g'il bolalar esa ko'pincha ko'k yoki yashil rangdagilarni tanlashmoqda. Agar sichqonchaga keladigan bo'lsak, agar yana ham aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, bu sehrli sichqoncha. O'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, g'alati to'g'rimi? Chunki bu Magic Mouse o'zidan sehrli sichqoncha bo'ladi. Old qismida hamda orqa qismida logosi bor. Eng ajoyib tarafi ularning ranglari hammasi bir xil. Ko'rib ko'zingiz quvnashi aniq, bu barchaga yoqishi aniq, ayniqsa dizaynerlarga. Sichqonchaning o'zida ham orqa qismida ikkita rezinkasi berilgan, u stol ustida bemalol harakatlanish imkonini beradi. Xo'p, orqa tarafida qayerda ishlab chiqarilgani hamda quvvat oladigan joyi berilgan. Kommentariyalarda, YouTube'da, bloggerlarda eng qoralangan narsa bu uning zaryad oladigan joyi bo'ldi. Chunki siz buni zaryad oldirish uchun juda ham noqulay usulda qo'yib qo'yishingiz kerak. Lightingni Thunderbolt'ga o'rnatamiz. Va sichqoncha mana shu ko'rinishda zaryad olishni boshlaydi. Ya'ni teskarisiga sichqoncha zaryad oladi. Yana bitta hammaga qiziqarli savol. Bu uchun ham alohida quvvatlagich olishim kerak. Yo'q, olishingiz kerak emas. Korobkaning o'zidan mana shunaqa USB lighting chiqadi. Magic Mouse, sehrli sichqoncha haqida ko'proq gaplashadigan bo'lsak, u bitta tishcha yuzadan iborat, ya'ni oddiy sichqonchalarga o'xshab, u ikki qismga ajratilmagan, bitta tishcha yuzada siz bemalol ishlashingiz mumkin. Bundan tashqari, buni touch bar shaklida ishlatish ham imkoni bor, ya'ni mishkani surish orqali siz ekrandagi elementlarni surishingiz mumkin bo'ladi va bu ishlatgan paytda juda ham qulay. Designed by Apple in California. Endi keyboard, ya'ni klaviatura haqida gaplashadigan bo'lsa, klaviatura juda ham maksimal ixcham shaklga olib kelingan. Eng e'tiborni tortadigan tarafi mana bu dizaynning mana bu tarafiga e'tibor berishgani. Ya'ni siz klavishlarni bosayotgan paytingizda juda ham yengil bo'lib o'tadi. Bu kichkinagina o'zgarish, menimcha kimgadir yoqqan va e'tiborni tortgan bo'lishi mumkin albatta. Bu yerda ham aynan o'sha quvvatlanish tizimi mavjud. Buni siz lighting orqali quvvatlantirasiz va yoqish uchun mana bu yerdagi tugmani tabiiy yoqib tutib qo'yishingiz kerak. Qoya. Xo'p, aytishingiz mumkin, bu klaviaturada Apple logosi yo'qmi? Apple logosi bor. U orqa tarafga joylashtirilgan. Ammo orqa tarafi oq rangda, ko'k rangda emas. Apple foydalanuvchilariga eng yoqmagan narsa esa mana bu. Bu pastagisi nimaga kerak edi va uning rangi nima uchun bu yoqdagi chiroyli ranglarga o'xshab bir xil qilinmagan? Hech bo'lmasa matovay qilinmagan deyshapti. Bunda har xil taxminlar bor. Ya'ni bilasiz, Apple foydalanuvchilari o'z MacBook'lari ustiga har xil stikerlarni yopishtirishni yaxshi ko'rishadi. Internet foydalanuvchilarining aytishiga ko'ra, aynan mana shu joy stikerlar yopishtirish uchun qo'llanilgan deb aytishyapti. Agar iMac'ning bundan oldingi versiyalariga qaraydigan bo'lsak, iMac har yili yildan yilga ixchamlashda davom etgan. Aynan mana shu joyda, ya'ni ko'k chiziq o'rnatilgan, barchamizga yoqmayotgan ko'k chiziq o'rnatilgan joyda havo aylantirgichlar o'rnatilgan. U juda ham ixcham, kichkinagina qilib o'rnatilgan, ikkita tomonda joylashgan hamda ovoz yozuvchi uskunalar ham aynan mana shu yerda.
Ovoz izlediğin uskolarını siz başka joylarda ham ko'rishingiz mumkin. Misol uchun iMac'ning tepasida hamda orqa qismida siz kichkinagina ko'z ilig'imas nuqtacha teshikchani ko'rishingiz mumkin. Aynan mana shu joy ovoz yozib turadi. Ovozning o'zi esa iMac'ni pastiga chiroyli qilib o'rnatilgan ko'rinmaydigan kolonkalar orqali chiqadi. Va biz ovozini ham tekshirib ko'rdik. Tan olish kerak, ovoz haqiqatan ham juda ham ajoyib effekt bilan chiqadi. Xuddi kinoteatrda o'tirganday bo'lasiz. Yana ko'pchilik buni kamchilik deb hisoblayapti, ya'ni monitorning burilish burchagi unchalik ham katta emas. U tepaga qarab, mana bunaqasiga qarab burila olmaydi yoki pastga qarab 100% ga aylana olmaydi. Vaholanki, mana shu yerda yana ozroq joy bor buni aylantirish uchun. Orqasida kichkinagina qilib yoqib o'chirish tugmasi berilgan. Buni bosishingiz bilan chiroyli ovozda iMac yonadi. Bu har doim ajoyib, to'g'risini aytaman. Hatto mana shu joylarga ham iMac e'tibor bergan, Apple e'tibor bergan va eng chiroyli joyi bu magnitli quvvat oladigan joyi. Buning uchun iMac'ga faqat kontakt kabeli kerak. Chunki aynan mana shu joyda ranglarni ham ko'rasiz. Ular ichki rangi ham aynan iMac bilan bir xil. Magnitdan qilingan, ya'ni siz endi qanaqasiga ulasam ekan deb o'zingizni qiynab o'tirmaysiz. Sekin olib borsangiz, magnit sekin tortib olayotganini his qilasiz va magnit bilan ulanadi. Ammo bitta narsani ham aytib o'tish kerak. Bu magnitdan ulagichni tortib olish ham oson emas. Ya'ni buni birinchi marta tortib olganimizcha bitta iMac'ni tushirib yuborishimizga sal qoldi. Va yana internet foydalanuvchilariga eng katta minus bo'lgan narsa, nega aynan mana shu joyida ustunchasida quvvatlanish imkoni yo'q. Ya'ni zo'r bo'lgan bo'lardi agar Magic Mouse'ni xuddi mana shu yerga qo'yib quvvatlantirish imkoni bo'lganda boshqa uskunalarga yoki boshqa ulagichlarga murojaat qilmasdan. Ammo iMac'ni ishdan chiqarish anchagina qiyin. Chunki buni havo tozalagichlarini qizdirishni o'ziga anchagina vaqt ketadi. Agar buni soatlab ishlatadigan bo'lsangiz, juda ham qiyin programmalarda ishlatadigan bo'lsangizgina u salgina qizishi mumkin. O'shanda ham ovoz chiqarmaydi. Data o'quv markazi IT'ga ixtisoslashtirilgan o'quv markazi bo'lib, siz bizda 20 ga yaqin zamonaviy kasblarni o'rganishingiz mumkin. Va aynan mana shu zamonaviy kasblarni o'rganishingizda biz sizni barcha uskunalar bilan ta'minlaymiz. Xo'p, biz allaqachon sovutish tizimi haqida gaplashdik. Mana shular iMac haqidagi umumiy ma'lumotlar edi. Sizga iMac'ning nimalari yoqdi-yu, nimalari yoqmadi? O'zingizni uyingizda mana shunday kompyuter bo'lishni xohlardingiz va undan nima maqsadda foydalangan bo'lar edingiz? Maqsadlaringizni biz kommentariyada kutib qolamiz. Siz esa bizni videomizni do'stlaringizga ulashing. Bu bizga mana shunday tavsiflarni yanada ko'proq qilishimizga motivatsiya beradi. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan Data Innovatsion o'quv markazi bo'ldi.